Ko'rib turgan мороженое laringizni hammasi Yevropadan kelgan va hozirgi kunda trendda yurgan мороженое lar. Boshqa joydan topolmaysiz, men aniq bilaman, buni qarang. Ih, jonim. Buni qarang. Ih, asalcham. Bularni qarang. Ih, yangam shu videoni sizga yubordilarmi? Обязательно Капелька ga keling. Faqat Капелька dan topasiz mana shu мороженое lar. Buni qarang, фисташка ligi. Qarang, sizlar uchun eksklyuziv. O'g'li hech kim ochib ko'rgan yo'q Buxoro bo'yicha mana. Birinchi biz ochamiz. Voy dod, mana qarang. Kechiringlar mani. Onasi endi biz ham shu hayot ekan deb yashab yuribmizda. Kapiga kiring. Aytgancha esimdan chiqib, hamma joydan 50 mingdan sotib olasiz, 23 ming so'm kapil.